zakotdan boshqa ham moliyaviy ibodat bormi degan savol qo'yiladi. Va hamma bir ovozdan ha, bor. Ixtiyoriy sadaqa, xayri ehsonlar bor. Imkoni bor mu'min musulmonlar buni qilib turish kerak deb. Endi shu nima? Beva bechora, kam ta'minlangan kishilar, muhtojlarga doimiy ravishda sadaqa berib turish, zakotdan tashqari targ'ibotlari bo'ladi. Alloh taolo Qur'onda buni 700 barobar savobini ko'paytirib berishni aytib qo'ygan. A'udzu billahi minash shaytonir rajim. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة. Allah'ın razılığı için Allah'ın yolunda mallarını infak kılıp sarflayarken kişilerin misali şu ki bitti dam. Bitti dam var idi. Ekildi 7 sünbülelik buğday olup çıktı. Her bir başarıda 100 tadan dam var. Ya'ni bitta doni 700 taga ko'paydi. Ana kambag'al, muhtoj, beva, bechora, faqir kishiga bir dona bug'doyni bersa 700 donaga Alloh taolo uni ko'paytirib berar ekan beruvchiga. Ana shu. Demak, xo zakot bo'lsin. Xo ixtiyoriy sadaqa bo'lsin. Bir necha da'vogar turibdi. Haqdor. Lekin shulardan bittasiga berish kerak. Nima qiladi? Desa ulamolar aytadiki, ana shunday turgan bo'lsa, eng taqvodorini tanlab beradi. Ya'ni birinchi raqamli haqdor taqvodor bo'ladi. Chunki payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam la yakul ta'amaka illa taqiyyun deganlar. Sani ta'amingni taqvodor yesin. Xayr ehsoningni taqvodorga qilgin. Chunki savobi ko'p bo'ladi. Ikkinchisi ilmli kishi degan. Chunki ilmli kishiga berilgan yordam ilmga berilgan yordam bo'ladi va ilmdan butun xalq manfaatlar bo'ladi. Undan keyingisi muhtoj, kambag'al, lekin kasalmand. Og'ir bir musibatga tushib qolgan odam. Bularni ham demak oldinga suriladi. Undan keyin afzal bo'ladiganlar qarindoshlar. Qarindoshdan kambag'al bo'lsa uni oldinga qo'yiladi. Qarindoshiga, kambag'al qarindoshiga sadaqa qilgan odamning savobi 2 hissa ortadi. Kambag'alga bergani bir, qarindoshiga bergani bir. Bularni hammasida o'sha mehr bor, shafqat bor. Ana shu boy yursa yuruvdi. Endi zakot farz bo'lib qolib kambag'alning ichiga boryapti. Izlab topyapti, uning mahallasiga kiryapti, uyiga kiryapti, yalinyapti, mani pulimni olib qo'ying deyapti, boshqa o'ylayapti, ko'ryapti, odamlarning holi qanaqa. Hamma unga o'xshab qasrda yashayotgani yo'q. Mana bu taraflari ham bor. Ana endi o'sha demak, sadaqalarni xo farz ibodati bo'lsin, xo ixtiyoriy bo'lsin. Berish nihoyatda ulug' savobli ish ekanligini unutmaslik kerak. Doim bunaga amal qilish kerak. Shuning uchun mahalla to'ylarimizda qo'shnilar, tanish-bilishlarning ichida shunaqa yordamga muhtoj kishilarimiz bo'lsa, zinhor va zinhor qarovsiz qo'ymasligimiz kerak. Agar bir mahallada bitta odam ochidan bir narsa bo'lib qolsa, o'sha hammasi gunohkor bo'ladi. Behuda, har xil sarflardan, bid'at, xurofat, yana nimalargadir sarflashdan o'sha beva bechoralarni holidan xabar olish. Mana hozir roza. Qani bir oilani, bir oylik iftorligini, saharligini ko'targan mard qani? Bitta kambag'al oilani 3-ta 4-ta bolasiga kiyim olib bersin, mana qish kelyapti. Maktabga borishiga kitob daftar olib bersin, qani edi shular? Hammasi savobchilar. Mana shunaqalarni qilishni o'rganishimiz kerak. Ana shunda haligi ruh tarbiya kambag'aldan havolanadi, baxillik balosidan qutuladi, mehr qalbidan joy oladi va
ham ularni davolaydi, hiqd-i hasaddan davolaydi olayotganlarni. O'ziga duo qilishga o'rgatadi. Ularni ham holi yaxshilandi. Kim biladi, ertaga ular undan yaxshi bo'lib ketar. Demak, moliya, moliyaviy ibodat ma'nosida biz shu narsalarni juda yaxshi o'ylashimiz kerak. Qarindosh urug' bormidi, tanish bilish bormidi, mahalla ko'y qayerda shu boshini silashga muhtoj kishilar bo'lsa, shuni qilishimiz kerak. Bu hammamizning vazifamiz. Ana shunda axloqimiz namoyon bo'ladi. Ana shunda haqiqiy musulmonlik siymosi bizda barq uradi. Mana shu demak, gaplarga amal qilib borishimiz kerak. Suhbatlarimiz chiroyli bo'lishi mumkin. Odamlarni ko'zidan yosh chiqadigan gaplar gapirishi mumkin. Qoyil qolib ertaga 3 kun 4 kun gapirib, palonchi bopladi, gapini zo'r qildi deyish mumkin. Lekin shu gap gapligicha qolsa buni nima foydasi bor? Shu yerdan mana shu gapni eshitib, men birovga sadaqa berar ekanman deb ikkita odam chiqib shunga amal qilib qo'ysa o'sha foyda. Hech bo'lmasa bitta suhbatdan bitta so'zni olaylik amalga. Mayli, hammasini qila olmasmiz. Lekin men yurgan ekanman, mana shu nuqtani bilmas ekanman. Shunga bir amal qilay deb ko'chaga chiqib shunga amal qilaylik. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Ana shunda haliga aytayotgan axloq ma'nosi ko'tariladi. Qalbimiz poklanadi. Nafsimiz zidolanadi. Yomonlikka tortmaydi bizni.